Хазрати Хадича разияллоху анху. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам хазратларының ilk zavjayi muhtaramalari. Tadbirkor, aqlli, pokiza, diyonatli ayol bo'lgan. Ayollardan eng birinchi bo'lib Rasulullohning sallallohu alayhi va sallam payg'ambarliklarini tasdiq qilgan va darhol iymon keltirgan zoti muhtaramadir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam og'ir damlarida o'zlariga ko'rsatgan hamdardligi, cheksiz mehru vafosi, dinu diyonati uchun Hazrat Xadichadan radhiyallohu anhodan rozi bo'lganlar va vafotidan keyin ham eslab, davomli duoi xayr bilan ruhi poklarini shod qilib turganlar. Oysha radhiyallohu anho rivoyat qiladilar. Men janob Rasulullohni Xadichadan rashq qilganchalik hech bir ayoldan rashq qilmaganman. Chunki ul zot Xadichani ko'p eslab, ko'p maqtar edilar. Jannatda Xadicha uchun shakarqamishdan qasr bunyod qilib qo'yilganini, uning o'ziga bashorat qilmoqni Alloh taolo janob Rasulullohga vahiy qilgan edi. Imom Buxoriy rivoyatida.